Ko'ryapsizlar, mana shunaqa. Anayoqdan chiqib. Chi, o'tir. Nima gap ekan? Anayoqdan. Anayoqdan, anaqa joydan, mana yoqdan kelasizlarda, bunday qilib sakrasizlar. Lekin menga birinchi videom ko'rsangiz, zombi. Birinchi videomni ko'rsalaring, shu taktikani qilib, keyin mana yoqdan chiqib, mana yoqqa sakrasalaring bo'ladi. Shuning uchun birinchi videomni ko'ringlar. Birinchi videomni ko'rsalaring tushunib olasizlar. O'zi hamma zombi menga o'xshaydi, faqat mana. Uy olamiz deyishgan. Mayli, birinchi videomni ko'rsalaring, like va obuna va bunga ham keyin tushunsalaring, like va obuna bosib qo'yinglar. Tushunganinglardek.